Tüp. Assalomu alaykum, assalomu alaykum ahli YouTube. Sizlar bilan men Oybek Qosimov yana o'sha Xbox kompaniyasini zo'r dunyo miqyosiga nima desam bo'ladi? Konkretni bemalol bahslashadigan inkubatorlar Xbox kompaniyasida men. Ya'ni yangi partiya Xboxlar hozir artilyapti, tozalanyapti, jo'natilyapti. Angrenga ketyapti, agar adashmayotgan bo'lsam. Premierni $500 Ну, забыли $1000 сарф кылып, ойга, энди ойга битти. Йилга дейли, йилга $5000-6000 пул кылса болот деген бизнес, туурсу. Ана, Болгар кем ишлашты башлады. Болгар ке ишлегенчо, достор. Кичи-кичи шоу коюшту деген болсо, узур сорайман. Xbox. Битта, 2та, 3та, 4та, 5та, 6та, 7та, 8та, 9та, 10та. 10та Xbox хазыр битен оңгойду, хамасы ангиринге кетипти. Овозу эшитилген болсо, бак качып тур. Bak aki. Görün yapmam mı? Ha, olur orkamda. Bu 500 tali basık. Ne iş tali bu? 500 tali. Bu 500 tali dostlar. Yani. 3 arabatı gen bol uğradı. Yani benim minimalisi var. 350 tali bu. Bu kiçkine koruyasını. Bu da parın götürü etti. Kiçkine 350 tali bu. Pul arzor var bu. Lekin daromad berişi Aslında kompresör işleyişinden göre yaxşıdır doğrusu. Yani bundan göre nargin olsaları bunda premierine $200 $150 pul kısa bo'ladi. Narginde $500-600 bo'ladi. Endi bundan ham kattaları var. Ne bakayım ben bana. Oy ben zor kılın. Bana Xbox 350 tali 500 tali 1000 tali 2000 tali. Ben bir şey gigant. Dostlar bunu çünkü benim sıkamam. Polni avtomatizatsiya ash kompressorini to'xtab turdi, kompressor ko'rasizlar, baxt bizda ochiladi. 500 tali edi u, 500 tuxum sug'adi. Bu to'g'ri tuxum sug'adi mana. Endi razmeri mana. To'g'ri tuxum 500 da, g'oz tuxumi 200 da, bedana tuxumi 1350 da, indik tuxumi 350 da va tuyaqush tuxumi 24 dona sug'adi. Polni avtomat do'stlar 220 mana ishlaydi. Mana bu yerda programma qo'yilgan, ya'ni o'chib yoqish, qarochi Qarochi bas qisqacha o'zbekcha qilayotganda, misol uchun bitta tuyaqush tuxumini tanlab qo'yasiz, gazini bosib qo'yasiz, bo'ldi. Endi juda ko'p savol berishdi, svet o'chib qolsa nima qilamiz? Ush nima qilsa? Akalar, svet o'chib qolsa ham 2 soatgacha 2 soatda 1 gradus temperaturani tashlaydi xolos. Haligi lupet sovib qolmaydi, aka tuxum o'lib qolmaydi, aka bemalol 2 soatgacha. Endi 2 soat ichida svetingiz yonar, jaq qishlarda cheka-cheka qishloqlarda ham svet o'tsa 1 soatga svet o'chyapti, jaq 2 soatga o'chayotgan yo'q to'g'risi. Shu bilan hisob qaratdi, bular ham kulib yuborishdi to'g'risi. Gazini bossangiz bo'laveradi. O'shuning uchun svet muammoni o'ylamaymiz. Haligi endi yarim kun svet o'chayotgan bo'lsa, akalar chicha shaharga chiqinglar. Internet ishlatyapsizlar, qanday qilib telefon yurishini bilmayman. Boshqa joylarda o'rtacha 1 soat gohida svet o'chib turadi, shuncha 2 soatgacha bemalol. O'shunda ham 12 soatgacha, 12 soatda temperatura tushib ketsa, 2 soatda 1 gradus bo'lsa 5 gradusgacha, bo'lsa 10 gradus. Endi haligi vashcha ayoz sovuq bo'lib ko'chada turgan bo'lsa 10 gradus, uyda ichida turgan bo'lsa, xonada bo'lsa 5 gradus temperatura pasayadi. Ish qilsa bo'ladimi? Bo'ladi. 220. Mana, tiqasiz, solasiz, soqqani qilasiz. Avtomat Bir kunda bir mahalda tomosha qilib qo'yasiz. Bo'ldi, qolganiga o'zi qilaveradi. Hamma narsani o'zi isitadi, o'zi sovutadi, o'zi bir balo qiladi, o'zi aylantiradi ish qilib. Tug'ilgandan keyin o'zi tep chiqarib, o'zi chiqarib yubormaydi nomini tug'ilgandan keyin, ochilgandan keyin. Uni siz ochilish kerak. Bundan ham bitta yaxshi narsani tushuninglar. Bunaqa bizneslar siz ko'paytirishga, yaratishga yordam beryapsiz.
Yordam berayotgan insonlar doimo poddeshkasida bo'ladi. Poddeshkasi bor insonlar doimo ish yurishadi, do'stlar. Hop, kimga Xbox kerak bo'lsa, telefon nomer chiqyapti. Pajalisi zakaz qilinglar. Bundan tashqari ham do'stlar, mana bunday narsalar bor. To'q kletkalar. Buni alohida video qilib chiqaraman. Buni keyingi qismda ko'rasiz, serialni. To'g'ri gapirdim o'zim, bir narsa noto'g'ri gapirgan bo'lsa yozib qo'yinglar, noto'g'ri yo to'g'ri bo'lsa to'g'ri deb qo'yinglar kommentariyaga. Keyin soqa qissa qancha kim qancha soqa qilganlar yozib qo'yinglar. Bu konkurentlar, sizlar yozishlaring shartda, men mitta qilib yuborishdan bo'lishim to'g'risin. Bo'ldi, yaxshi.